Internetda ko'rdimda, bitta rasm ko'rdim. Operatsiyadan keyingi holat deb yozib qo'yibdi. 12 soat operatsiya bo'lgan. Doktorlar shunday o'sha perchatka hamma yo'q bilan shunday polda yotishibdi. O'lib qolmagan. Charchaganidan hatto kravatga kirib yotolmagan. Shuna doktorlar kerakmi? Vrachlar kerakmi? Ha, yiqilib tushib oshqozoniga masalan armatura kirib ketdi, uni ochib, tozalab, tikib лечение qiladigan doktor kerakmi? Kerak. Ayollarimizni olib borib olib o'zimizcha do'q qilamiz. Ayol doktor qani, palon po'kin. Ayollar o'qish kerakmi doktorlikka? Hammamiz o'zimizcha taqvodormiz. Menga 03 ga telefon qilib olib, ayol doktor. Qancha yerda kim o'qityapti meni ayol doktor qilib? Ayting mana. Kim bo'ladi keyin? Erkak o'qiyaptimi? Kadr yo'qmi? Xohlaysizmi? Xohlamaysizmi erkak doktor bo'ladi. Nima bo'ladi keyin?